Biz bilgan Koshg'ar ulamolaridan domla Sobut Oxun Otush, Sobut Oxunim Qizilbuya, Hoshim Oxun Xalfatim, Shamsiddin domlalar boshliq oz bo'lganda din arboblaridan 40-50 odam shu inqilob qurboni bo'ldilar. Yuqorida nomlari yozilgan olimlar kitob yozib, asar tasnif qilishga qudratlari yetarli edi. Xayfki, domla Sobitdan boshqa birortalardan o'z qo'llarida yozilgan asar borligi bizga ma'lum emas. Shunday bo'lib, bu bechoralarning qiynoq ostida o'lganlaridan qolganlari qo'l oyoqlariga zanjirlar solingan holda Urumchiga Shin Duban bosqinchining oldiga olib kelinib, oz bo'lganiga 10 yildan muddatga turmaga kesildilar. O'tmish ota-bobolarimizdan qolgan o'z vatanlarimizga, el qatori insoniy haqlarimizga boshqalar kabi biz ham ega bo'laylik degan to'g'ri talablardan boshqa bularning nima gunohlari bor edi? Bismillahirrohmanirrohim. وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَأَعِدُّوا لَهُم مِّن قُوَّةٍ Bu oyatning ma'nosi dushmaningizlarga qarshi imkoniyat boricha kuch-quvvat tayyor qilinglar demakdir. Musulmonlar Qur'onning yolg'izgina shu hukmiga amal qilgan bo'lsalar, butun dunyoga hukmron bo'lib, islom adolati yer ustida o'rnashgan bo'lar edi. Bu so'zning haqligiga shak yo'qdir. Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Mening ummatlarimdan qaysi kishi agar yaxshilik ko'rsa, uni Allohdan ko'rsin. Buni menga Alloh berdi deb bilsin. Agar yomonlik ko'rar ekan, o'zidan ko'rsin." o'zini malomat qilsin. Qur'on hukmiga ko'ra, boshqalarga vatanlarini bostirib, o'z milliy hukumatlaridan ajrab, ularga tobun bo'lgan musulmonlar Alloh amrini bajarmaganlikdan Xudo oldida javobga tortilib, ikki dunyoda ham xorlikka qoladilar. Bizning inqirozimizga eng birinchi sabablardan biri ittifoqsizligimiz bo'ldi. Qur'on esa mu'minlarni birlik ittifoqlikka qattiq undaydi.